O'zbekiston Respublikasi poytaxti Toshkent. Yer maydoni 448.978 metr kvadrat. Dunyo bo'yicha taxminan 56-o'rinda turadi. Aholi soni 36 milliondan ortiq. Aholi soni tez o'sayotgan davlatlardan biri hisoblanadi. Tug'ilishlar. Yiliga taxminan 850-900 mingta bola tug'iladi. Tug'ilish darajasi Markaziy Osiyoda eng yuqorilardan biri hisoblanadi. O'limlar yiliga taxminan 180-200 ming kishi atrofida. Aholi tabiiy o'sishi ijobiy, ya'ni ko'payib bormoqda. Geografik joylashuvi. Markaziy Osiyoda joylashgan bo'lib, dengizga chiqish yo'li yo'q davlat hisoblanadi. Chegaradoshlari, ya'ni chegaradoshlar Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, Afg'onistonlar bilan chegaradosh hisoblanadi. Mashhur joylari: Samarqand, Registon maydoni, Buxoro, tarixiy masjid va madrasalar, Xiva, Chanqala hisoblanadi. Toshkent zamonaviy megapolis. Boyliklari oltin, uran, gaz, paxta tabiiy boyliklarga kiradi. Mashhur taomlari: plov, somsa, manta va lag'mon. Tili: davlat tili o'zbek tili, asosiy din islom hisoblanadi.